bugün attestatsiyadan imtihon topshirgani keldim. Birinchi marta attestatsiya topshirishim. Savollarni ko'rdim. Savollar menga u darajada qiyinchilik tug'dirmadi. Shuning uchun 40 ta savoldan 40 tasiga to'g'ri javob bera oldim va 80 ballni qo'lga kiritdim. Qiyinchilik tug'dirmagani sababi o'z ustimda ishlaganim uchun unchalik qiyinchilik tug'dirmadi. Mutaxassis edim, endi ikkinchi toifaga o'tdim. Statistika o'qituvchilarga juda ham kerak, o'zini bilim darajasini mustahkamlash uchun kerak bo'ladi. O'sha har mana to'g'ri narsa bo'ldi, har 6 oyda o'tib turishimiz yaxshi narsa bo'ldi, chunki har 6 oyda o'zimizni bilimimizni ko'proq mustahkamlab boramiz. O'sha qanchalik darajada unga harakat qilib bilimimizni oshirsak, yana toifamiz ham oshib boradi. Test jarayonlari haqqoniy tarzda bo'lib o'tdi, chunki o'zimiz ko'rdik, kompyuterda topshirdik, hamma kompyuterda topshirildi, kameralar bor, hamma narsa, sharoit ham juda ham yaxshi, qiyinchilik tug'dirmadi, haqqoniy tarzda shaffof bo'lib o'tdi. O'zini fanni bilgan o'qituvchi bemalol attestatsiyadan o'ta oladi.